Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti organlari tomonidan inson salomatligiga jiddiy xavf tug'diruvchi qo'lbola alkogol va tamaki mahsulotlarini yashirin ishlab chiqarish hamda savdosiga chek qo'yishga qaratilgan tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda. Xususan departamentning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasining hududiy bo'limlari tomonidan ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirlar natijasida Qo'ng'irot, Shumanay, Taxiyatosh va Amudaryo tumanlaridagi 4 ta savdo do'koni va 1 ta umumiy ovqatlanish shoxobchasida savdoga qo'yilgan turli nomdagi jami 806 dona qalbaki aktsiz markali alkogol mahsulotlari ashyoviy dalil sifatida olingan. Shuningdek, To'rtko'l, Taxtako'pir va Xo'jayli tumanlarida qonunga xilof ravishda alkogol va tamaki mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanib kelgan fuqarolar tomonidan qo'lbola usulda tayyorlangan jami 706 dona turli hajmdagi Qaratau nomli alkogol hamda 12 turdagi 2324 quti tamaki mahsulotlari ashyoviy dalil sifatida olingan. Mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda.